Aka, bu оптом narxida terak. Оптом narxida. Endi qarang, misol dona olsa ham, оптом olsa ham arzon qilib beramiz. Arzon qilib beramiz. Sababi biz bozorda emasmiz. Bozorda. O'zimizni xo'jalik, o'zimiz uyda ishlab chiqariladi. Buni ho'li bo'lsa ho'li, qurug'i bo'lsa qurug'i. Qurug'i bor. Hozir necha metrliklari bor? Xo'p, 5, 6, 4,5 to'sin bor. 4 to'sin ham bor. Keyin sarrob стропил hamma размер da bor. Xullas, 5, hammasi 4 metr. qurilishga ketadigan Qurilishga borki, ketadigan bor. hamma yo'q Hozir bor. Marg'ilonda akvaparkda turibmiz. Birinchi qo'l biz dedilar, keldik, mana bitta marketing qilyaptilar akamiz. Mabodo qurilish qilsalaring, atrof surishtirib nomer qo'yib qo'yapmiz. Bemalol surishtiraverasizlar. Misol, bugungi narx ertaga to'g'ri kelmasligi mumkin. Ertaga Tushunarli. arzon ham kelib qolishi mumkin. To'g'ri. To'g'rimi? O'shuning uchun narx aytmaymiz. Ha. Telefon qilishaveradi, оптом ga kelganmiz. Xo'p, 15 millionlik olsa bonusi bor. Доставка si bor, bonusi bor. O'zi оптом dan ham bonusi bor. Bundan Bonusi bor. tashqari доставка ham bor. Agar Доставка mashina ham bor. ko'proq olinsa. Доставка ham bor. Yana nimalar bor bu yerda? Bitta hozir piloramada ham yuklar chiqyapti, hamma yo'q bor. Брус, стропил, hamma Брус, yo'q bor. стропил Terakdan faqat hammasi, Terakdan da? faqat. Faqat terak sohasida Terak sohasi. bemalol telefon qilishadi. O'zlaring olasizlar hammi terak? Olaveramiz ham. Unga ham telefon qilsa Unga ham bo'laveradi. telefon qilinaveradi aka. Sotadigan ham telefon qilaveradi, Sotadigan ham. oladigan ham. Gap yo'q. Lokatsiyamiz mana shu yerdan shunday chiqsalar ham akvaparkdan chiqamiz. Shunday chapga burilib mahallani to'g'risi akvapark bo'ladi. Akalar, samigilarni nomer qo'yib qo'yapmiz. Namanganmi, Andijonmi, Farg'onami, farqi yo'q, qizig'i yo'q. Qayerdan bo'lsa ham o'zi Marg'ilonda turibmiz. Tashla, Kirgili hammasiga доставка miz bor. Bemalol akaga aloqa qilsanglar, zo'r qilib xudo xohlasa mahsulot yetkazib berishadi.